Dostlar, biz kompüterni yangi isitib olgan çağda ya komsa uni formatlagan çağda ichigi nurgun yumshoq detallarni boshqadan qarashga majbur bo'lamiz. Yumshoq detallarni qarashlash avvalchilik bir ish. Tumanda men sizlarga o'zligidan qochinadigan yumshoq detallarni ko'rsatib qo'ymoqchi. Siz www chiket n i t e chiket com ya'ni mavo forbekda kirsangiz bu yerda o'zingizdan qochinadigan nurg'un yumshoq detallar bor. Masalan Dropbox, masalan FileZilla, Microsoft Office, Notepad++, Paint.net, Yahoo Messenger, Skype Messenger degandek. Siz faqat bu get installer degan knopkani bossangizlar, masalan tanlab mashdan o'xshash get installer degan knopkani bossangizlar, bu programmalarni qarshilaydigan installer chiqadi. Siz bu yerdan tushib bo'lgandek shundoq chaksangizlar, man bo'lsangiz boyagi narsalarni hammasini o'zingizdan qarshilab berdi.